New York'taki Uzbekistanlıklar cemiyatının 30'ga yakın faolini New York şehir meri Eric Adams kabul kıldı. Mer New York'liklarının her birinin ovozi muhim deydi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Peace and blessings to everybody here today. Thank you for coming out to the first ever Uzbek community roundtable with the mayor of New York City, Eric Adams. This is a historic event. I believe I probably have the largest. Mamlakatdagi o'zbeklar jamiyatining yirik guruhi shahrimizning Brooklyn tumanida yashaydi. Uchrashuv New York shahar meriyasida davra suhbat formatida tashkil etildi. Unda jamiyatning Wall Streetda faoliyat ko'rsatadigan a'zosidan tortib masjid imomi va san'at arboblarigacha bo'ldi. Я думаю, что это не просто встреча, вот пообещали друг другу, да, вот мэрия пообещала узбекской диаспоре помощь, узбекская диаспора сказала. Мэрия джамиятке ярдам курсатамыз деген ваадалар, джамият мэрияге өз дардын айтып, ики томонга таркалышны аңлатуучу шунчаки бир учрашуу эмес деп ойлойм. Yok, bu birbirini eşitişinin bir imkaniyatı. Mesela özüm uçraşu devamında bir komisyonun reisiyle bizde şunda gayeler var ki, onlarını meriye kollaşını haklayımız dedi. Со стороны мэрии, но вот это начало положено. Вот bu uchrashuv ana shu muloqotning boshlanishiga bir asos bo'ldi. Demak, endi murojaat qilsak bo'ladi, ularning qo'llovini kutsak bo'ladi. Menimcha muhimi ham shu. Endi amaldor bizdan qochib qutula olmaydi demasdim, balki bizni chetlab o'tmaydi. Shu jihatdan bo'lib o'tgan uchrashuv juda muhim va yirik voqea, deydi o'zbek rejissyori Abdurahmonov. Очень важно, очень крупное событие. Taassurotlar zo'r, chunki bu bunaqa uchrashuv ofitsialni darajada New York shahrini, qolaversa dunyoni markaz bo'lmoqchi New York shahrini hokim bilan o'zbek diasporasi bilan bunaqa ofitsial ravishda uchrashuv birinchi marta bo'lib o'tyapti. Bu hokim endi hozir orqasidan gapirish bo'ladi, lekin orqasidan yaxshi gapiramiz. Bizi komyunitiga juda ham yondashishman yoqadi. Nafaqat bizi diasporamizga, qolaversa shu New York shahri nimadan kelib chiqadi? Ko'p millatlardan kelib chiqadi. Xuddi shu narsani mana aytganimizdek, musulmonlar bo'lsinmi, yonida o'tirgan yordamchilari evreyski nimalardan, komunitidan, musulmonlardan, African Americanlardan, hamma komyunitilardan predstavitellar bor. И biz ham diasporani predstavitel qilgan odamlar bilan ishlashgani menga juda ham yoqib, hayajonlanyapti kelajakka qarab. Qo'shma Shtatlarning eng yirik shaharlaridan birining rahbari sifatida Eric Adams ilk bor o'zbek jamiyati vakillari bilan suhbatini kameralardan xoli o'tkazishni ma'qul bildi. Bundan avvalgisini Adams Brooklyn tumani prezidentligi davrida 2017 yil noyabrda o'zbekistonlik Sayfullo Soyipov uyushtirgan terroristik xurujdan so'ng o'tkazgan va u yirik axborot vositalari qarshisida kechgandi. Ammo o'zbekistonlik amerikaliklar bildirishicha Adams va jamiyat o'rtasidagi rishta mudhish terror xurujidan oldin o'rnatilgan. Men bu kishini 8 yildan beri kuzataman. Bilaman ham juda ham yaxshi biz Brooklyn hokimiyatidan o'zbekistonliklarga juda mehrlar katta va bu kishini har xil community'lariga ham qaramaydi. Hammaga bir xil ko'z bilan qaraydilar. U evrey bo'lsin, musulmon bo'lsin, qanaqa religiya bo'lsin, qat'iy nazar juda ham yaqin olib ko'ngillariga o'zlarini odamlarday qaraydilar hammaga. Shahar meri bilan ilk davra suhbati shu yil boshida faoliyat boshlagan o'zbekistonliklarning Ipak yo'li jamg'armasi taklifiga binoan o'tdi. Yangi tuzilgan jamg'arma nafaqat O'zbekiston, balki mintaqadan kelgan immigrantlarning Amerika jamiyatiga integratsiyalashuvida ishtirok etishni, ularning manfaatlarini himoya qilishni ko'zlagan. Tashkilotchilar nazarida uchrashuv muvaffaqiyatli kechdi. Ha, eshitdim. Menimcha, I do think we got hurt today when we spoke to the mayor. Shahar meridan biz nafaqat o'zbeklar, balki Markaziy Osiyo xalqlari jamiyatlari butun Nyu-Yorkka xizmat qiluvchi vazifalarni bajarishimiz uchun lozim narsalarni so'radik. Katta-yu kichik savol hamda murojaatlarimizga javob oldik. Even though some of them were really big. So'raganimizning eng yirigi ehtiyoj sezayotganimiz o'z markazimizni bunyod qilish uchun yer bo'ldi. Mer unga ham qadam-qadam erisha olishimiz yo'llarini ko'rsatdi. I think it's beneficial. Ushbu uchrashuv jamiyatimiz uchun foydali bo'ldi deb o'ylayman. Biz o'zimizni shaharda ta'sir kuchiga ega o'zbeklar sifatida tanitdik. Menimcha, bugungi uchrashuvimizning katta yutuqlaridan biri ham shu bo'ldi. One of the biggest takeaways from today's meeting.
Markaz binosi uchun yerdan tashqari davra suhbatida shahar agentlik va departamentlari va jamiyat o'rtasida o'zaro muloqotni yo'lga qo'yish, odamlarni ish bilan ta'minlash haqida ham talab va takliflar ilgari surildi. Fond vakili Nyu-Yorkda O'zbek xalqi milliy merosi kunlarini va ko'cha festivaliga asos solishga ham talab borligini shahar ma'muriga bildirdi. Wow, this is beautiful. Uchrashuv yakunida o'zbekistonliklar faollari har zamonda uchrashib, birga choy ichib, jamiyat kechinmalarini muhokama qilib turaylik degan ma'noda shahar meriga ramziy sovg'a tortiq qilishdi. Amerika ovozi uchun Nyu-Yorkdan Solih Xoyev, Ibrohim Hasan Axunov.